Yok. Men qaytmayman. Men shunchaki keta olmayman. Sen hozir nima qilib qo'yding? Men sen bilan birga maktabni tugatmoqchiman. Men yana sen bilan 20 yil o'qishni xohlayman. Birgalikda kelajagimizni o'ylashni xohlayman. Bu siz shunchaki qayta olmayman. Bunday qila olmaysan. Men buni tasavvur ham qila olmayman, bilasanmi? Sen bu yerda shunchaki qola olmaysan, oxirgacha yaxshi yashay olmaysan. Har kecha ibodat qilar edim. Lekin bunday bo'lmadi. Sen bu yerda qolsang o'lasan. Shunaqa bo'lsa ham birozgina sen bilan qolmoqchiman. Biz bir umr birga bo'lmasak ham shu yerda sen bilan ko'proq bo'lmoqchiman. Aytmoqchimanki, bizning qo'limizda bir xil soatlar bor. Ularni biz hozir taqib turibmiz. Sen nega bu yerdasan? Nima? Bu yerda bo'lish mumkin emasmi? Men uni buni so'ramadim. Bu uning qarori. Esingni yedingmi? Jinnimisan? Hoy. Yana biror nimani xohlayapsan? Menmi? Shunchaki ayt. Sotib olib beraman. Hoy, nega o'zingni do'stlik qilyapsan? Menga avval bunday qilmagansan. Uni ahvoli hozir boshqacha emasmi? Menga ham aytishing kerak buni. Shunaqa bo'lsa, men ham aytishim mumkin. Sen suratga tushish uchun yaratilgandeksan. Rostanmi? Lekin sen suratga tusha olmas ekansan, mushukcham. Hozir juda chiroyli bo'lding. Qara, ajoyib emasmi? Bu meni dafn marosimim bo'lishi kerak edi. Nima? Hazillashdim. Yana menga dafn marosimi o'tkazma. Lekin bir narsa aniq, odamlar bir marta o'ladi. Bu gaplaring qanaqa hazil bo'ldi? Umuman ko'ngilga emas. Eshitishimcha, qo'lingdan kelmagan narsadan qochish kerak ekan. Sonyo, sen buni jiddiy qabul qil. Nima? Hoy, men yo'lini topdim. Ha? Qara, bunga qara. 7 iyul ertalab yetdi. Vaqtlar bir xil. Demak, komissiya kitobga qaytish uchun yana bir imkon bo'ladi. Agarda mana bunday qilsak. 7 iyul. Bu yerdagi. Qaytsanmi? Albatta qaytish kerak. Bu yerda qolsa o'lib ketadi. Buni bilaman. Lekin u shu yerda qolishga qaror qilgan emasmidi? To'g'ri. Men qayta olmayman. Yo'q. Bunaqa qila olmaysan. Sonyo. Nima bo'lsa ham, namuq qayerdadir yashayotganini o'ylashing. Senga yetarli emasmi? Rostanmi? Nimani o'ylayapsan, Sonyo? Baribir sen bilan qayta ko'rish olmaydiganga o'xshaymiz. Mening qarorim muhim. Men shu yerda qolmoqchiman. Mana hech bo'lmaganda qanchadir vaqt yashashim mumkin. Men tirik ekanman. Bundan afsuslanmaysanmi? Yana bir bor. Bu haqida o'ylab ko'rsang yaxshi bo'lar edi. Bu muhim qaror. Lekin qaytishga qaror qilgan bo'lsa ham, o'sha vaqtgacha o'lib qolmaydimi? Hoy. Nega bunaqa deyapsan? Yo'q, aytmoqchimanki, ehtiyot bo'lish kerak har ehtimolga qarshi. Kirsam maylimi?
Ha, bemalol. Bu yerda. Nimadir demoqchimisan? Bu. Birga uxlaymizmi? Meni noto'g'ri tushunma. Men aytmoqchimanki, birga oxiriga yetamiz. Shu uchun sendan xavotir olayapman. Senga nimadir bo'lsa? To'g'ri. Yaxshi fikr. Sen juda ham jasursan. Nega men? Qarorimni qo'llaganingga ishona olmayapman. Men senga ishonaman. Shunaqa odamga nima demoqchisan? Hammasi yoqimli, to'g'rimi? Nima deyapsan? Jonamok. Sen qo'rqmayapsanmi? Nimadan? O'limdan. Qo'rqmayman desam, yolg'on gapirgan bo'laman. Men juda qo'rqayapman. Mening yonimdagi hamma insonlar yo'qoladi. Onamdan ayrilishga men ruhan tayyor emas edim. Bu juda qiyin bo'ldi. Lekin bu safar men qalbimni tayyorlay olaman. Osonroq bo'ladi deb o'ylayman. Keyinchi. Albatta bunday bo'lmaydi. Kechir. Yoningda bo'la olmaganligim uchun. Sen yana qaytib kela olmayman deb o'ylaysanmi? Men ancha baxtli edim. Sen bilan tanishganimizdan buyon. Sen bilan ayrilishimizni bilib qiynalsam ham, birgalikda yaxshi vaqt o'tkazganimiz uchun minnatdorman. Juda xudmen mana. Yo'q. Men xursandman. Seni bilish uchun vaqt ketkazganimdan. To'g'risini aytsam, seni o'lishingni istamayman. Chunki sen sevaman. Hey! Nega urasan? Kechir. Sen uxlashing mumkin emas. Uxlamayman. Mumkin emas. O'rningdan tur. Agar uyqu kelsa menga chinchilayman. Bu turishda ko'zimni yummay ketaman. Yana ich, yana. Sen rostdan uxlashing mumkin emas. Bilsang agar, ozroq bo'lsa ham uyqum kelmayapti. Men bir joyga borib kelishim kerak. Uyqun kelmayotganiga ishonching komilmi? Ishonchim komil. 200%. Rostdan? Ha, rost. Sen shu yerdan qimirlamasdan meni kut. Xo'p, shu yerda jim o'tiraman. Kechirasiz. Bezovta qilganim uchun uzr. Otib yubora olmaysizmi? Albatta. Buni qila olaman. Rahmat. Ko'rdingmi? Men buni bilgan edim. Ko'proq kofe ich degan edim-ku. Ozgina chidashing kerak edi. Faqat bir martagina o'pishgan bo'lsak, nega bunda xayrlashmay ketding?
Hech qayerga ketma, shu yerda kuching kerak edi-ku. Nega va'dangni bajarmading? Senga aytadigan gaplarim bor edi. To'g'risini aytsam, komiksa bo'lsa-da trikosingni istar edim. Men seni eslaganimda, sen ham meni eslashingni. Qayerda bo'lsang ham trikosingni istar edim. Seni yolg'iz xotirlash, sog'inish juda azobli bo'ladi. Senga shularni aytishni istagan edim. Nega bunday ketib qolding, nega? Sonyo. Mayli, men buni qilaman. Yoningda bu xotiralarni birga eslaymiz. Tirik qolib. Komiks yigit dramasi Mim Uzuk kanali orqali o'zbek tiliga o'girildi. Dublyajda Hamid Inyon Miri. Bu safar buni qila olasanmi? Ha, albatta. Han Sanyo. Men seni yoqtiraman. Va buni chin dildan aytyapman. Hammasi uchun rahmat. Meni bu dunyoga olib kelganing uchun. Chiroyli xotiralar uchun. Senga ham rahmat. Namuk komikslar olamiga qaytib ketdi. Ba'zan ishlarimizni tush kabi his qilamiz, lekin ularning haqiqat ekanligidan dalillar ham qoladi. Shuningdek, hammamiz biroz o'zgaramiz. Bu dalillardan biri. Juda yamazali qovrilgan tuxum bilan topukkini juda yaxshi ko'raman. Ana bu narsa juda mashhur bo'lib ketgan. Zanjirmi? Men avval buni ko'rgan edim. Ismi nima edi? Jonnamuk. To'g'ri aytdim shekilli. Shunaqa. Hoy. Mana bu zanjirlaringni yechib tashlagin. Sen tufayli qolgan bolalar ham shunaqa taqib olgan. Ularni olib tashlayman. Lekin ular meni ajoyib ko'rsatyapti. Bularni taqib o'zimni qulay his qilyapman. Sen cho'ndanmisan? Nima? Qanaqasiga? Bu zanjirlar yana ufqqa kirdi. Bilmaysan, bu qadimgi tendensiya. Kechirasiz. Salom. Men bugun keldim.
İsmim Pak Jiwon. Ha. Meniki Han Sanyo'musuz? Xuddi Sonyodek bo'lish deganimi? Haqiqiy Sonyo kabi. Qanday bo'lishni ko'rsataman. Eshitaman. Ha, albatta hozir boryapman. Hozir nimalar bilan bandligingni ko'rmayapman, lekin kechikmasdan kel. Bugun tug'ilgan kun. Kechikkanim yo'q. Hozir yetib boraman. Men juda och qoldim. Tayyor bo'ldi. Retsept bo'yicha pishirdingmi? Retseptga ko'ra? Qandaydir boshqacha. Nega? Yaxshisi ovqat buyurtma qilamiz. Ey xudoyim. Nima tushib ketdi? Nimani o'zi? Devorga fil ilmaganmisan? O xonada hech narsa tushishi mumkin emas. Nima? Qo'rqib ketyapman. Noye, borib tekshirib ko'r. Nega? Axir bu yerda mehmonman. Uyda egasi boradi. To'g'ri. Sonyo qanday bo'lishini ko'rsatib qo'y. Hoy, men Sonyoligimni ko'rsatish uchun xavfga qo'yishim kerak nozimni. Hozir. Eshikni ochaman. Hech narsa bo'lmaydi. Tezroq eshikni och. Chetga o't. Mushukcham. Mushukcham. Qalaysan? Nima? Bu odam kim? Go, 눈앞에서 사라지지 않는 넌 대체